Dasturimiz avvalida elektron shahodatnomalar haqida to'xtaldik. Bugun raqamli texnologiyalar har bir sohada. Endi mahalliy va shaharlararo avtobuslar chiptalari ham masofadan xarid qilinyapti. Bu borada yana bir qulaylik UzBus ilovasi. Uning imkoniyatlari haqida muxbirimiz lavha tayyorlagan. Ushbu ilova orqali Toshkent avtovokzalidan amalga oshiriladigan shaharlararo hamda xalqaro yo'nalishdagi avtobus qatnovlari uchun chiptalarni endi onlayn xarid qilish mumkin. Bundan tashqari reys vaqti hamda chipta narxlari bilan tanishish imkoniyati ham mavjud. Elektron shakldagi chiptalarni esa maydon kuzatuvchisiga ko'rsatishning o'zi kifoya qiladi. Toshkent avtovokzalidan yanvar oyining o'zida xalqaro yo'nalishda 91 ta, mahalliy 683 ta avtobuslar qatnovi amalga oshirilgan bo'lib, 20 mingga yaqin yo'lovchilarga xizmat ko'rsatilgan. Umuman olganda o'rtacha hisobda kuniga 20 tacha yo'nalishda avtobuslar yo'lga chiqadi. Ularda qariyb 800 nafar kishi xavfsiz va qulay sharoitda o'z manziliga yetib oladi. Endi yo'lovchilar shaharlararo va xalqaro qatnovlar uchun chiptalarni onlayn ravishda yanada oson xarid qilishlari mumkin. Taxminan 10 daqiqa vaqt ketdi, shunaqa qiyinchilik bo'lmadi. Karta nomerimni kiritdim. Oddiy, oson va qulay yo'lda. Agar bunday imkoniyat avvalroq Transport vazirligi tomonidan ishga tushirilgan avtoticket.uz sayti orqali taqdim etilgan bo'lsa, Play Market yoki App Store'dan yuklab olingan UzBus ilovasi jarayonni yanada tezlashtiradi. Qo'limizdagi birgina gadjet an'anaviy qog'oz chiptalarni o'rnini bosishi bilan birga aniq vaqt rejimida reyslar jadvali, undagi o'zgarishlarni kuzatishda ham yengillik beradi. UzBus mobil ilovamizda keyinchalik unumli foydalanish uchun viloyatlardan Toshkentga qatnaydigan yo'lovchilar uchun ham bu narsa yo'lga qo'yiladi. Yo'lovchilar mobil ilova yordamida nafaqat o'zlari, balki boshqa shaxslar uchun ham chipta sotib olishlari mumkin. Elektron shaklda bo'lgani bois messenjerlar orqali egalariga osongina jo'natiladi. Bu esa hozirda eng qadrli va qimmat hisoblanmish vaqtni tejash imkoniyatini yaratadi.